Assalamualaikum aziz dostlar, assalamualaikum bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar. Xurshid Vlog kanaliga xush kelibsiz. 6-chi mini rozgirishimizga start berdik. Gazir bo'lsangiz ekrandan beraman saqriyazni qilingan 500 rubl bilet narxi, Porsche Calibra biletlar 399 dollardan iborat 60 dona pul konvertlari bor. Glavna prizimiz 1000 dollar, undan tashqari 200 dollar, 100 dollar, 5000, 3000, 2000, eng maydasi 1000 rubl gazir bo'lsin. Faqat badashga davol 500 rubl tashlab o'z omadingizni sinab ko'ring. Barchalaringizga omad tilayman. Assalamualaikum dostan aziz, assalamualaikum barodaro, xush omadid ba kanalimga xurshid vlog. Dostan aziz, shashun bozi mini va start dodem. Narxi biletim 500 rubl, ekran az gelen masa priyad nadorat. Karta va xurshid ne buraya, narxi biletim 500 rubl, qopish kalisi bilet ses adına vardı. Noktona 60 donay diga bloy konverti dorat. Glavna priz 1000 dollar. Gaz azetmi, fakat padeşke de bozi.